Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Zerin Sahmedovadan bir yangi loyiha. Psixologik parxiz yoki men ham oza olaman degan kitob asosida ikkinchi sonli video treninglar ruknini bugun boshladik. Endi ana shu semiz insonlarni bir o'zlariga nomi bordi. Ular o'zlarini semiz deb hisoblashadi. Nafaqat ular, qarindoshlari ham, yaqinlari ham, oilasidagilari ham, do'stlari ham semiz deb nom berishadi. Bu yaxshimi yomonmi? Bu bor narsa. Bor. Semizni semiz deymiz, oriqni oriq deymiz, qadrasonni raso deymiz, qo'lda kechirasizlar, hassasi borni hassasi bor deymiz. Ammo insonlarni bir-biridan bitta farqi bor. Siz men ko'rolmaydigan farqni oti maqsad deyiladi. Ana shu semizlik ozishga, yura olmaslik yurishga, ko'zning yomon ko'rishi ko'rishga maqsad qo'yadi. Endi semiz insonlar o'z oldilariga maqsad qo'yishganda parhez deb maqsad qo'yishadilar. Qo'yishadi. Aerobika deb maqsad qo'yishadi. Ammo yagona maqsad qadrasolik. O'zingga yoqadigan qattiq qomatga erishish degan maqsadni qo'yish kerak. Aytaylik, parhez nima degan? Cheklov degani. Siz o'zingizni ovqat yemaslikdan cheklaysiz. Ammo bu maqsad emas, maqsadni bir qismi xolos. Men ko'p yemasam ozaman ekan deb o'ylash. Aerobika xuddi shunaqa. Men kuniga ortiqcha vazn yo'qotsam ozaman ekan deb o'ylash. Bu to'g'rimi, noto'g'rimi? Bular hammasi to'g'ri, ammo jamlanmasi yo'qligi noto'g'ri. Nima degani u jamlanmas degani? Men maqsad qo'ydim. Qaddim raso bo'lish uchun maqsad qo'ydim deyish to'g'ri. Men oldimga maqsad qo'ydim. Mening tanam o'zimga yoqadigan qattiq qomatga ega bo'lish uchun maqsad qo'ydim deya olish kerak inson. Xuddi shu fikrlarni mana shu psixologik parhez kitobida yozar ekanman. Parhez nimaligini, ovqatdan voz kechish nimaligini sizga bir tushuntirib bersam. Parhez bu cheklov psixologiyasidir. Cheklash hech kimga yoqmaydi, to'g'rimi? Semiz odamlar o'zlarini hamma narsadan cheklab qo'ysa, demak, cheklov baxtsizlikmi? To'yga borish cheklov, sinfdoshlar bilan yig'ilish cheklov, azob, sportga qatnash azob. Necha marta sportga qatnab, aerobikaga, velotrenajyorga qatnab, ozib olib yana semirib ketgansiz. Necha marta har xil turli tuman dietalarni qilib, parhezlarni qilib, ozib yana semirib ketgansiz. Necha xil dorilar, ozdiradigan kofelar, ozdiradigan har xil vositalar ichib ko'rdingiz. Ammo bitta narsa esingizdan chiqib qoldi. Mana shu qattiq qomatingizni qanaqa bo'lishiga qaror chiqarib beradigan miyaga maqsad qo'yib berish. Bugun o'zingizga maqsad qo'yishni o'rganishdan oldin tanangizni o'lchamlarini o'lchaymiz. Tana vazni kunning har xil vaqtlarida har xil bo'ladi. Masalan, ertalabki tana vazni boshqacharoq bo'ladi, kechqurungi tana vazni boshqacharoq bo'ladi. Shuning uchun vaznni aniq va to'liq
aniqlashni to'g'ri ilmiy yo'lini sizlarga o'rgataman. Mening ertalabki tana vaznim. Birinchi. Ertalabki tana vazni necha kilogram ekanligini o'lching. İkinci, keçki paytdagi massa neç kilogramligini ölçeyin. Üçüncü, kiygan kiyimlaringizni ölçeyin. Neçi rakam ekanligini ölçeyin. Dördüncü, boksa aylanası. Boksaning eng semiz joydagi boksa aylanasi. Semiz joydan bir 10 santimetr pastda aniqlasalaring bo'ladi. Bel aylanasi. 5-chi. Bel aylanasi. 6-chi. Qorin aylanasi. 7-chi. Qo'l aylanasi. Son aylanasi va boldir aylanasini aniqlashlaring kerak. 8-chi son aylanasi va 9-chi boldir aylanasini aniqlashingiz kerak. Mana shu o'lchamlarni aniq kunini, soatini yozing, ertalab kechqurungi vazni yozing, ismingizni, sharfi otingizni yozib, qayd daftaringizga psixologik ozish yoki men ham ozaman deb nomlangan bir kitob bir jurnal oching o'zingizga va yozib qayd qilib boring. Endi ko'zingiz oldiga boring. Ko'zguga qarang. Bu menman deng. Mening ismim. Men shu holatdaman degan joyda ko'zingizni yumib, yomon ko'rib ketib, yig'lab, ayblab, kasalman deb oqlashdan oldin maqsad qo'yaman deng. Qadim raso bo'lish uchun maqsad qo'yaman deng. Mana shu tanani shu ahvolga solib qo'ygan vaziyatlardan, holatdan, ovqatlanish tartibidan, modda almashinuvni holatidan chiqib keta olaman deng. Men va mening tanam go'zal bo'lishga loyiq deng. Harakat qilaman demang. Men eplay olaman deng. Hech kim meni eplay olmaysan deya olmaydi deng. Chuqur nafas oling. Qalbingizda sizni o'yinga, raqsga taklif qiluvchi musiqani chaling. Eng chiroyli kiyimni o'zingizga ravo ko'rganingizni, lip-lip etib g'ayrat bilan yurib ketayotganligingizni his qiling. Men ayolman. Men hali yoshman. Men balkim mana shu dunyoni eng go'zal maqsadini oldimga qo'ya olaman deng. Endi oynadan uzoqlashing. Ichingizda bir ko'zgu paydo bo'lsin. Mana shu ko'zguga o'zingizni qanaqa ekanligingizni tasavvur qilib, niyatlar nuri bilan chizing. Hayolan orzularga beriling. Mana shu mashqni bajarib bo'lganingizda ichingizda halovat paydo bo'lib ipro olaman deganingizda endi qanaqa qilish kerak degan keyingi mashqlarga o'tamiz.